Voyo, okele. Vashchi mana bu zo'r narsa. TikTokga banglatgan narsa bo'ladi. Ko'p joylarga foydadi. Mana mana shunaqa o'tganingizda-chi, qorinni kirg'azadi, ortiqcha vazmlarni yo'qotadi, qo'llanib borib, shunaqa relief qilib tashlaydi, anu nakachini yo'q qolasi. Haqiqatan mana internetga osib ko'rsanglar ham bilib olasizlar qanaqaligini. Jinni narsa, okele. Vandam bo'lib ketasiz, bir top qo'ysanglar, lanch bo'lasiz. Bitta qilsanglar odam trezvi qilib qo'yapti. Ertalab turib 2-3ta qilib qo'ysanglarcha normal yo'qlar. Bitta olinglar, ishlatib ko'ringlar. 100k saytlardan bemalol zakat qilsanglar bo'ladi mana. Pastga bosinglar, aytgancha dastavkan qilib bersadi.